Qadrli muxlislar, boya aytib o'tganimdek, bugun o'zini sevuvchi, milliylikni yoqtiruvchi ayollarimiz uchun ajoyib ko'rsatuv tayyorlanyapti. Bizni ekran qarshisidan uzoqlashmasdan bizni kuzatib turing. Yana mening yonimda, demak, Gulyapa Yuldashova turibdilar. Bu kishi milliylik bilan zamonaviylikni uyg'unlashtira olgan zamonaviy dizayner modelyer. Siz qachondan boshlab mana shuni chiroyli ko'ylaklarni tikishni boshlagansiz? Endi uni yoshlikda agar olib kelganda o'zimni onam zar to'p tikkanlar, oyimlar ham so'zini tikkanlar. O'sha yoshligimdagi shu bo'lgan ishtiyoq qolgan ekan. Tikishga bo'lgan, demak, istiqdod ana shu vaqtlarda shakllangan sizda. Shunaqa, shunaqa. Endi men o'qituvchilik qilganman, pedagogik institutga kirib baribir bu ijod turgan ekan, tag'im mani hayotimga kirib keldi. Qaysi fandan o'qituvchilik qilgansiz? Maktabda rus tili literaturadan berganman. Rus maktabda o'zbek tilidan dars berganman. Demak, rus tilidan doimiy tarzda shug'ullanib kelgansiz. Va bugun ruscha so'zlarni qo'shib yuborsangiz ham biz sizga aslo xafa bo'lmaymiz. Rahmat, shunga rahmat. Gulyapa, bugun nafaqat siz ko'ylak chiroyli narsalarni tikasiz va tayyorlab modellerlarga kiygizib taqdim etasiz. Balki mana shunday chiroylikkina ayollarni sevimli taqinchoqlarni ham yasay olasiz. Qadrli muxlislar, Gulyapani iste'dodlari juda ham kuchli va ularga o'zingizni matolaringizni ishonib topshirsangiz aslo adashmaysiz. Gulyapa, bularni qachondan boshlab yasa boshlagansiz? Bularni shu 20 yildan oshdi. Shu mana shu oldin boshlagan ishlarim naturalni tabiiy toshlardan, tabiiy toshlarni o'rganganman. Tabiiy toshlar insonlarga qanaqa ta'siri bor, qanaqadir kasalligi, boshqa ushlarga qarab o'sha tabiiy toshlarni olib kelib o'rganganman. Endi qarang, o'zingizni sinab ko'rganmisiz? Masalan, tilni doimiy taqsa qaysidir kasalliklarga davo deydi, kumush doimiy. Men to'g'risi kumushni yaxshi ko'raman. Siz o'zingizga qaysi toshlar yoqadi? Menga juda ham kumushni yaxshi ko'raman. O'zimga. O'zim ham juda ham kumushni yaxshi ko'raman, chunki o'zim ham har doim kumush taqib yuraman. Lekin mana men bu oxirgi qizimga tug'ilgan kuniga qilgan bu yentar toshi. Yentar? Yentarda, yentar toshi. Lekin u juda ham davolash xususiyatiga ega, chunki kimda buqoq kasalligi bo'lsa, shu buqoq kasalligi juda ham yaxshi ishlaydigan tosh bu. Endi buni endi har kun taqib bo'lmaydi. Albatta. Qanaqadir kechalarga taqsa bo'ladi, 1-2 soatga. 1-2 soat ichida bu buqoqni davolay oladimi? Yo'q, lekin agar shunaqa vaziyat bo'ladigan bo'lsa, mana yintarlarni o'zini har xil shakldagi tosh sotiladi. Agarda mana o'shani ana qilsa, bizda o'zim bilan yaxshi zargarlar bor. Teshib chiroyli qilib o'shani taqib beradigan yaxshi zargarlar bor. O'shalarni ham mana shu nima davolash naqasida taqib yurishga qilib beraman shunaqa narsani. Qo'lga qilib berishim mumkin, bo'yinga taqishga. Lekin bu to'g'ri aytdingiz, buni endi shunaqa chiroyli joylarga, qanaqadir marosimlarga, kechalarga taqish mumkin. Lekin o'zini mana bunaqa chiroyli zirilari bilan mana bunaqa taqqanda juda ham bu chiroyli ko'rinadi. Aytingchi, bularning narxlari necha bo'ladi? Endi narxlari hozirgi vaqtda narxlar har xil. Bozorga ham tushaman, ipodromlarga ham. Vaqti kelsa Yangiobodga ham qiziqib tushib kelaman. Chunki eski narsalar doim chiqadi. U yerda da bor shunaqa odamlar, qariyalar kelib o'sha oldingi o'zini anaqalarini olib kelib sotishadi. O'sha go'mahalda shunaqa joylarga ham borib olishga to'g'ri keladi. Lekin asosiy boradigan joyim Eski shaharda juda ham o'zim yaxshi insonlarim bor. Chiroyli qilib ko'rsatib berishadi. Lekin bu hamchi juda ham mas'uliyatli ish. Bozorga kelganingizdan keyin juda katta bozor. Bozor ichida siz o'zingizni tanlagan o'sha qiladigan izlaysiz. O'sha yerda nima kerak? Hammasini zritelni o'zingiz ko'rishingiz kerak-da. U mana olib chiqib keta olmaysiz. Undan 5 ta, undan 4 ta, undan 10 ta
unda shuncha qilib hammasini o'sha mana mashinani yig'ib olman, mana mashinani yig'ib otganimdan keyin hammasiga bittalab sanalab olib ketiladi bu narsa. Tasavvur qila olmaysizmi masalan, tasavvuringizdagi narsani jonlantirish uchun siz mana bundan olib ketib. Albatta, hammasini sanab, hammasini olib idish berishadi. Har doim eshaharda juda ham nima deydi, yaxshi ko'rib qarashishga harakat qilishadi. Ushlarni hammasini terib-terib hammasini ichadi. Opa, nechta sizga olib beradi? Hammasini terib-terib hammasini olib ketaman. Bitta salofanga solaman, bitta izilib tayyor. Hali kelmagan bo'lsa ham, lekin tayyor. Ikkiga mana kelganingizdan keyin hammasini o'ylab, hammasini joy-joyiga tushirganingizdan keyin mana shunaqa chiroyli endi bilmadim, o'zimni balkin baho berib aytgandirman, juda ham yuksak qilim, lekin menimcha hammaga yoqadigan taqinchoq, albatta. Hammaga yoqadi. Endi qarang, Gul opa, siz o'qituvchilik qilganman dedingiz. O'qituvchilik hozirgi kunda eng zo'r sohalarda ayollar uchun-da, oilali ayollar uchun ham shunaqa, farzand tarbiyasidagilar uchun. Nima uchun siz aynan o'qituvchilikni tashlab, mana shu sohaga o'tishga majbur bo'lgansiz? Endi mana hayotimda 94-yilda shu uri teraman deb ozgina o'zimni travma olganman. Yiqilib, shu zinadan, darvondan yiqilib, ancha yil yotib, nima deydi, yurolmaganman. Umurtqam singandan keyin anchagacha yurolmaganman, lekin ko'p cho'loq bo'lib yurganman. Demak, demak siz yillar davomida joyingizni tura olmagansiz. Ha, yillar davomida ancha qiynalib, chunki umurtqasi singan odamni gavdasini ko'tarib ketishni o'zi ham bir anaqada nima mo'jiza desak ham bo'ladi. Mo'jiza bu ham o'ylaymanki, o'zimni o'ylayman, Allohga balkim sevgan bandasi bo'lsam kerak edi, menga Alloh shunaqa ham shifolanishga yo'l qo'yishga mana mana shu narsaga kirgizib, meni shifo berdi. Zo'r. Qarang, siz endi yotoqli bo'lgansiz, arvachalarda yurgansiz, adashmasam. Qanday qilib men bularni o'rgangansiz? Uyingizga kelib bironta ustozni chaqirganmisiz? Yo, o'zingiz qayergadir borganmisiz? Lekin bilasizmi, juda ham Allohga har doim shukr qilaman. Hayotimga juda ham yaxshi insonlar kirib kelgan. Doktorlar, massajistlar, keyin men LFK anaqalari, instruktorlari juda ham yaxshi insonlar kirib kelgan. Ikkiga menga qotdan temir anaqadan korset yasab berishgan. Shuni men 5 yil davomida shuni kiyganman. Juda og'ir narsa. Necha yil o'zi joyingizni tura olmagansiz? 2 yil va sanavleniya bo'ldi-da. 2 yil qayta tiklanish bo'layapti. Qayta tiklanish bo'ldi. Undan keyin joyingizdan asta-asta sekin-sekin turgansiz. Keyin uni endi hayotimga endi doktorlar kelgan, instruktorlar kelgan, turg'izishardi, yotqizishardi. Keyin ko'proq yurishga harakat qilishardi, ko'chalarga olib chiqishardi. Tushkunlikka tushib qolgandirsiz a? Endi bilasizmi, tushkunlikka tushdim desam, qanaqadir har doim tushlarimga chiroyli narsalar kelardi. Yotganimda nimagadir mashu anaqalarni, osmonni, bulutlarni именно o'zimni tushimda bulutlar har doim rang-barang ravishda kelardi. Ya to'g'ri. O'zim ham hayron qolardim. O'zi hayotda pozitivni ayol ekansiz, to'g'risi. Hazilkash, kirishimli ayol ekansiz. Demak, tushingizga ham o'shanga o'xshab o'zingizni xarakteringizga mos narsalar kirgan. Shunaqa narsalar kelgan, lekin turishga harakat qilganman, chunki maqsadlari intilish degan otamdan qolgan bu shior har doim aytardilar, maqsad sari intilgan bo'lam dirdilar. Qadrli muxlislar, ma'lumot uchun aytib o'taman, Gul opa bugungi kunda Toshkent shahrida istiqomat qiladi va biz hozir aynan ularning ustaxonasida turibmiz. Bu yerda nafaqatgina milliy liboslarni zamonaviylik bilan uyg'unlashtirishingiz mumkin. Yana bir maslahat, yana bir ma'lumot, kelsangiz eski lekin o'zingizga yoqadigan kiyimlaringizni chiroyli qilib milliyliklar bilan uyg'unlashtirib, o'ziga yoqadigan qilib qaytadan ta'mirlab ham beradi. Albatta, albatta. Albatta, birinchi ochgan ateliye, birinchi ochgan hunarmandga darrov o'tganim yo'q. Birinchi ochgan ateliyem eski narsani ta'mirlash degan firmani ochganman. Endi avval birinchi qachon nechil oldi? U menimcha shu yerda 2009-yillarda ochilgan. U 2009-yillarda ochilgan bo'lsa, shu 6 yil jarayonida C5, C4, C6 hamma shu yerda turgan yashovchilarni hamma paltasi bormi, subasi bormi, kurtkasi bormi, nima bo'lsa olib kelishardi, o'shalarni biz so'kib tashab,
yoniga ham boshqata mato olib, unga kerakli matoni olib, ularga necha marta primerkalar qilib, uni boshqatdan boshqa jonlantirib kiyintirib chiqarib yubordik. Bunda narsani juda ko'p qilganmiz. Zo'r. O'sha narsa endi qanaqadir menga juda ham yaxshi praktika berdi, chunki o'rganasiz-ku shu narsani. Misol kojani nima bilan sochetaniya bo'lishi, shuvani nima bilan sochetaniya bo'lishi, adras nimaga to'g'ri keladi. Mana birinchi qilgan adrasim to'qib qilganman. To'qib jefirdim. Именно вот адресni olganman-da, adresni olib, kesib olib, uni keyin yollariga to'qib-to'qib, unga iz tushirib, hammasiga keyin palto yaratganman. Yaratgansiz. Juda chiroyli chiqqan degan. O'zim ham hayron qolganman, lekin uni agar ishonsangiz, 2 oy tikkanman. Vau! Chunki uni to'qiganman, kirg'izganman. To'qiganman, kirg'izganman. Yoqalari, qo'llari, nimadir hammasini yechib tashab, tag'im boshqatdan qilish anaqasi ko'p bo'lgan. To'g'ri, lekin keyin yana bitta narsa bu o'lmasam bo'ladi. Chunki adres hech qachon modadan qolmaydi. Fasoni o'zgarmaydi. Qaysi yilda kiyib chiqsangiz ham, baribir chiroyli. Ayniqsa mana buni onamning sepida ko'rganman materialni. Mana hozir eng chiroyli anaqalaringizdan, kiyimlaringizdan biri bo'lib turibdi-da. Aytingchi, mana siz ayolsiz, go'zal ayolsiz. Endi ekran qarshisida sizga 45-50 atrofida yosh berishyapti muxlislarim. Siz nechinchi yilsiz? 60-chi. 1960, 22 iyulda tug'ilganman. Mana keyingi haftaga tug'ilgan kunim. Kelinglar. Kelinglar. Tug'ilgan kunni qilamiz. Zo'r. O'zini sevgan ishi bilan shug'ullanish ham ayol uchun baxt aslida. Ha, juda katta baxt. Nima deysiz? Erkaklarimiz ayollarni o'zini sevgan ishi bilan shug'ullanishlari uchun sharoit yaratib bersa, ayollarimiz mana shuni sizga o'xshab, chiroyli, yashnab, yasharib yursa, qanaqa deysiz? Va juda ham bu bilasizmi, juda to'g'ri gap aytdingiz. Mana ham 2000-yi yilda buvi bo'lganman. Navaram tug'ilgan. Lekin hamma qilayotgan ishlarim hammasi sumkada ko'tarib yurardim navaramni, chunki qizim o'qirdi. Talaba. Talaba. Shu mashitga ot kelib, shu uxlardi, suskasini tiqardim, ovqatini berardim. Shu yerda navaram mashitda katta bo'ldi. Hozir mana Xudo xolasa 22 kiradi shu navaram. Yaqinda o'g'illaveraman. Ha, albatta. Uylantiraring. Albatta, Xudo xolasa, Xudo xolasa. Yaxshi, lekin navirasi uylanadigan yoshdagi buviga o'xshamaysiz. Rahmat. Bilinib turibdi, o'zingiz sevasiz. Rahmat, lekin O'zbekistondagi hamma ayollarimiz o'zini sevgan ishi bilan shug'ullansin, o'zini sevsin, ana shundagina siz chiroyli va yosh ko'rinasiz. Albatta, albatta. Ammo tujudi gulruq to'g'ri gap gapirdingiz. Menimcha shu ayollar may endi ko'proq uyda o'tirib qolib, faqat ovqat qilish, yig'ishtirish shu vaziyatga kirib qolgan ayollarga ham endi ko'ngliga tegmaslik darajasida gapirmoqchiman. Chunki har bir ayolning ichida guli bor. Guli bor? Da. Chunki har bir ayolning guli ochilgandan keyin bir narsani xohlaydi. Kimdir yaxshi pishirishni xohlaydi, kimdir yaxshi tikishni xohlaydi. Kimdir tam boshqa napravleniyadagi bo'lgan narsalarni xohlaydi, lekin men aytamanki, ayol kishi o'zini ochish kerak baribir. Chunki iqtidorini albatta, albatta. Uyda o'tirgandan keyin o'sha uyda ham biror narsa tikish ishimi, chizish ishimi, yo'q kraskalar bilan birontini bezashmi, yo'q bo'lmasa mana qanaqa anaqalarni olib kelib yasash, juda ham bu, bilasizmi, menimcha shu bolalarga ham menimcha juda ham yaxshi ta'sir etadi. Bu atlaslarimizni endi o'zimizni oldingi onamizdan, buvilarimizdan qolgan eski o'zimizni nima deydi, yurakka yaqin atlaslar. O'zimizda ham yoshlikda shunaqa atlaslarni shunaqa student davrida, student davrlarida kiyganmiz. Bu endi hozir как tunika anaqasida tikilgan. Endi tagida nima bilan kiyiladi? Buni nima deydi? Chunki buni anaqasi ma'nosi juda ham katta shaklda qilingandi. Albatta buni yoshim yo bo'lmasa bironta ichidagi bir maychiklar bilan kiysa, lekin zo'r turadi bu narsa. Mana bu atrezlar ham bor. Ha, da, da, razyadlar bilan qilingandi. Hozir qizlarimizni ko'rsatganda hammasini anaqa ko'riladi. Xo'p, yana mana bu ham juda ham nima deydi, chiroyli qilib anaqa vidimka bo'lgan. Mana bu anaqa qo'shimcha materialdan, da, da. Va zamonaviylik bilan uyg'unlashtirilgan. Bu boshga taqiladimi? Boshga taqiladi bu. Qarang, bu matolar hozir ishlab chiqarilmayapti-ku, qayerdan topyapsiz? Endi top kelinadi, shunaqa qilib. Yurib, aytaman-ku, da, lekin anaqalar bor, shunaqa do'konchilar, shunaqa narsalarni juda ham chiroyli qilib sotishadi.
Azgina-azgina olib kelib, mana shundan qo'shilgan bu ham. Endi qarang, bugunda masalan, yozni hozir mana bu 35-40 darajali issig'ida mana bunaqa material havo o'tkazmaydi deymiz. Lekin organzala bor. Organzalarni haqiqisi bor. Havo o'tkazilganlari bor. Ular bilan uyg'unlashtirib kiysa bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Qishki kiyimlarga ham hatto qilganman-da. Mana hozir etdim-ku boshida mana bu naturalniy zaychiy mex. Ana shuni ham quyonni naqasi. Mana buni ham kiyganingizda mana manda orqasiga kiysangiz ham manda bo'ladi. Mana bu yoq ham issiqinib turadi. Ham bu yog'i adras. Oldiniga kiysa, tagidan adras ko'rinib turadi. Shunaqa mehla bilan ko'p oldim qilganman. Ko'pchilikka yoqadi mana mana shu narsa ham. Qarang, bitta masalan, mana shu narsalarni ta'mirlab berish, aytaylik, mana bu kiyilgan narsa. Buni mana shu adreslar qo'yib, ichiga ta'mirlab berishingiz necha puldan boshlanadi? Endi uni ishiga qarab, hammasini ichini ochib, boshqatdan bir xil paytlarda mana men bu mehlarning ichiga yopishtiradigan narsalar bo'ladi-da, yirtilib qolishi bor, boshqasi bor. O'shanga skotchga o'xshagan materiallar bo'ladi. Ana o'shalarni olib kelib, hammasini yopishtirib, endi hammasi o'sha ketgan xarajatning qiymatiga qarab-da. Xo'p, necha puldan boshlaysiz? Sizda tikish arzonroqmi yoki qayta ta'mirlash arzonroqmi? Ta'mirlash qimmatroq. Ta'mirlash qimmatroq. Chunki ta'mirlashda kimdir ishini qilasiz-da. Atika degan bo'lsangiz, o'zingizni fasoniga qarab bichib bemalol qilasiz, lekin ta'mirlashi ishi qiyinroq. Oddiy tikuvchilar bor, masalan, uyda o'tirib, bekor vaqtlar bolasini yig'latib qo'yib tikish bor, yoki bo'lmasa mana shunday, mana bu sizga yarashadi, bu sizga yarashmaydi. Yuzingizni mana bu uzunchoq, mana bu uzunchoq qilib ko'rsatadi deb maslahat berib tikish bosh, boshqa narsa, to'g'rimi? Men o'ylaymanki, siz ana shunday tikuvchilardan birisiz. Aytingchi, tikishni necha puldan boshlaysiz? Oddiy materiallar. Hozir o'zi 200 mingda oddiy tikadigan ko'ylaklarimiz. Endi hozir hamma narsa qimmatlashgani uchun ozgina bizga 50 mingga yetib ko'tardik. Lekin baribir kelgan inson baribir menga shu anaqaga bering desa, albatta biz tushamiz. Hech qachon yo'q, biz shunaqa narsa tikamiz bilmaymiz. Siz faqatgina adras, atlas mana shu matolarni tikasizmi yoki oqshom liboslarini ham tika olasizmi? Endi toshlar bilan toshlar bilan tikamiz albatta. Lekin meni hunartim aytdimki, to'g'ri kelmaydi bu narsa. Biz asosan qiladigan ishim shu mana shu adraslarni nima deydi, o'zgartirib Yevropacha hali anaqa stilda qilib tikish anaqa. Sizning yo'nalishingiz bor o'zi. Agar sizga murojaat qilishmoqchi bo'lsa, zamonaviy kiyimlar bilan emas, aksincha adras, atlas matolar bilan murojaat qilishlarini so'rab qolasiz. Lekin shu yil mobaynida, 10 yil, 20 yil mobaynida juda ham yaxshi ustalar yiqqanman. Albatta, kimgadir kerak bo'lsa, yaxshi professional tikish bo'lsa, biz beramiz. Mana hozir siz aytayotganingiz yozgi. Voy, zurur. Yozgi anaqa qilish dedingiz-ku, mana yozda, mana bu paplin. O'zimizani mana u juda ham yengilgina. Yozda bemalol kiyib yurasiz. Mana ham. Shunga endi qarang, mana bunaqa adreslar qilib. Qarang, bu o'zi shunaqa rangmi yoki shunaqa rang chiqardingizmi? Yo'q, buni aytaman-ku, har bir matoni olishdan oldin albatta birinchi adres sotiladi. Adres sotib olingandan keyin, undan keyin unga mato qidiriladi. Mato lekin hammasi faqat o'sha anaqaga mos bo'lish kerak. Ko'ryapsizmi? Hammasi mos bo'lish kerak. O'shanda sizni tikkan hamma modellaringiz xuddi sizni xohlaganingizdek bo'lib chiqadi-da. Bu mana men bu ham milliy mato. Mato bu ham mana anaqa shuba nima deydi? Sunniy shu etat mexka. Mexka, sunniy mexka. Shunaqa qilib mana qa tiqilib tikilgan. Bu ham lekin rosa chiroyli turadi lekin. Zo'r. Qarang, bu sizni yoshingizdagi ayollarga mosroq ham yoki o'sha endi yoshlarga boshqacharoq tikib beramiz, lekin bu katta yoshlarga moslangan. Maza qilib kiyib yursangiz bo'ladi bu nimalarni tagida. Lekin yengilgina ham issiq. Matoni, mana bu yaltiroq matoni bir xilla kimdir xohlaydi. Kimdir, lekin shuni ham qanaqadir eksperiment sohasida qilib tikkanman-da, qani shuni qanaqa chiqarkan. Qaydan qanaqa ko'ylak kiysangiz ham bu bilan ketaveradi-da. Mana bu qora ham ketadi, buning ichiga keyin biruza rangi ham ketadi, sariq ham ketadi.
ichida manamda kiyganingizda ham rosa chiroyli bo'lib turadi. Qaq chopon anaqasida turadi, deydi. Zo'r. Bugungi zamonaviy kiyimlarimiz. Zamonaviydan kiyimlarimiz. Qo'yamiz. Endi mana bu issig'i. Hali O'zbekistonda bunaqasi yo'q, qadrli ayollarimiz. Mana issiq anaqasiga, matoga mana o'zim chiqib tanlaganman shu matoni. Ikkiga o'sha paytda yursam, qarab yursam o'ziga o'rmoslangan adres ham chiqib qoldi. Adresni ham ko'rib oldim. Adresni ham ko'rdim. Keyin qarasam, u shunaqa chiroyli ekan deb, keyin mana shu adresni ham olvardim va mana shuni chiroy uyg'unlashtirib tikdim. Agar boshingizga kiyib, qaq sharf anaqasida qilsangiz, u ham juda chiroyli ko'rinadi. Qarang, masalan, hozir tekstil korxonalar juda ham ko'pda O'zbekistonda. Ular ham mana shu sizdan fasonlaringizdan qarab O'zbekistonda qama ayollariga mana shu chiroyli narsalarni albatta, albatta juda ham chiroyli bo'ladi, lekin aytaman-ku, buni shu milliy adreslar, o'zim shunaqa adresni juda ham yaxshi ko'raman. Rangi ochiqlari, ranglarga agar adresni ichiga kirsam, Farg'onada adres ichidan chiqmaganman. Chunki juda ham chiroyli. Juda chiroyli, juda rang-barang, juda chiroyli. Zo'r. Bu ham to'yxonaga tikilganmi? Bu o'zimga yaratganman bu choponni. Bu choponni, lekin farxonalik ayollarga xos bo'lib turibdi bu. Uzoq vaqtgacha nima qilsam ekan shuni, mana shu chetlariga nima qilsam, keyin bozorga chiqsam, mana bunaqa rezinka bor ekan. Bu obычный rezinka. Lekin buni gul qilib, mana bunaqa birlashtirsam, mana bunaqa chiroyli gul chiqdi. Keyin o'yladim, guli chiqqandan keyin anaqasi ham chiroyli chiqar ekan deb, lekin rosa ham udachni bo'lib chiqdi mana bunaqa gulli, lekin mana shu choponimni juda ham yaxshi ko'raman. Qatki bo'lsa ham shuni kiyib boraman. Qarang, hatto bolishlaringizga ham adreslarni qo'yib. Hammasiga nima deydi, adreslarni qo'yganman men bu divallardan qolgan anaqalar matolarni endi chiroyli qilib anaqa qilgan yastiqchalar ham zo'r ko'rinadi. Eng birinchi tikkanlarimni qizim hammasini ijro qilgan. Mana bu yerda qizim mana anaqasi, butma boshqa yoqga chaqirishganda ijro qilgan. Lekin mana mana bir rasmlarda, mana bir rasmda qizim mana o'zi hozir ko'rgan anaqamizami? Ha, o'zlari kiyib ko'radilar. Qizingiz ham go'zal ekan, aytingchi, sizni demak birinchi modelleringiz qizingiz bo'lsa kerak. Modelda, qizim bo'lgan. Qizim hamma narsani kiyib har doim ko'rsatardi. Shu tongi dasturda ham hammasini ko'rsatgan qizim bo'ladi. Zo'r. Endi esa ularning soni ko'payib, atrofga jiyanlaringiz, shogirdlaringiz, nabiralaringiz hammasi yordamga kela boshladi. Albatta, xudo xolasa. Zo'r. Endi hozir bu yerda tikish bo'layotgan ekan, qizimiz qanaqa ko'ylakning ustida ishlashyapti? Hozir endi organza bilan как сетка этиску mana havo oladigan shunaqa matoni ham topib olib kelganmiz-da. O'shani adres bilan bir-biriga qo'shib chiroyli qilib ko'ylak ko'ylayapmiz. Ko'ylak qilib tasvirchilarimizdan iltimos qilamiz. Keyin ular tasvirga olish jarayonini ko'rsatishlarini bor. Mana hozir endi bitibdi bu ko'ynagimiz. Mana hozir ko'ynagimiz bitibdi. 50% tayyor ekan-a? 50% tayyor. Mana hozir faqat yenglarini qilsa. Bitira olasizmi? Bitira olasiz. Hozir ko'rsatamiz qizlarimizda. Mana hozir bu shu ham nima deydi? Adreslar bilan qanaqa matolar keladi, shu anaqasi ham ko'rganlar. Mana bu ichidagi mato bor-ku, mana bu ko'k rang. Bunga ham moslab ko'ylak kiysiz bo'ladi yoki sariq rangli. Albatta, albatta, albatta. Buni ichidan kiyiladi. Mana agar sariq ana qiladigan bo'lsangiz, yo'qmasa mana bu ko'kroq shim bilan bironta ichingizga maychiklar kiysa, bu juda chiroyli turadigan как туника bo'ladi-da. Ayollar ko'pincha injiq bo'lishadi. Bir aynib qoladi, bunaqa bo'pti, bunaqa bo'ldi. Ular bilan qanday qilib qarshi kurashasiz? Injiqliklariga. Endi unaqa injiqliklariga bizga tayyor bo'lib keladi. Biladi, bu yerda biz ishlashimizni. Kelgan har bir ayolga YouTube'dan o'ziga mos model topiladi. Mana o'zi aytadi, men mana shunaqa narsani xohlayman dedi, keyin men internetga kirib, o'sha o'ziga xohlagan yaqinroq modelni olaman deb, shu yerda o'zida biz modelni qabul qilamiz. Shu yerda o'zida ishlab, o'zida keyin matosini olib kelgandan keyin, bichgandan keyin, endi injiqlar bilasizmi? Menimcha, biz endi shu kasb egallaganimizdan keyin menimcha injiq degan so'z bizda ishlatilmasa kerak. Zo'r. Eng asosiy savol bilan ko'rsatuvni yakunlamoqchiman. Bugungi kunda oyiga qancha daromad qilasiz?
Endi bilasizmi, shogirdlar ko'paytirish uchun ham aytishingiz. Albatta, shogirdlar bo'lsa, hozir endi o'ylayapman, Covid'dan keyin ancha o'tirib qoldik, ishlamadik. Ancha o'zim ham Covid'dan keyin ancha erkalanib yotib oldim, lekin hozir ancha o'zimga kelib qoldim. Endi bilasizmi, oyiga har xil. Masalan, oxiri qancha boshlanishi? Oxiri kuniga, oyiga 2 million 3 milliondan chiqishi mumkin. Bir oyda mana hozir yoz oyi. Yoz oyida unaqa ish kam. Aslamni u ham 1.5 million, 1 million 700 ga boradi. Lekin u ham nima deydi, hozirgi paytda mana hozir biz faqat yuqtirib qolmasligi uchun o'zimizni himoya qilib, asrab faqat qo'ng'iroq qilingan insonlarga chiqyapmiz. Chunki biz bilamiz u odamlar sog'lom. Chunki hozir ko'rasiz, vaziyat juda yomon bo'lyapti. Eng ko'p daromad qilganingiz qanaqa, necha pul bo'lgan? Eng ko'p daromad qilganim, menda bilasizmi, men unaqacha, unaqa katta daromad deb ayta olmayman. Chunki ijodkorga unaqa daromad pul muhim emas. Muhim emas. Muhim qilayotgan ishingizni, chunki men daromad qilaman. Daromadim hammasi o'zimni o'sha anaqalarimga kiradi. Daromad qilgan kunim men bozordaman. Ha, tushundim. Xarajat qilib kelaman. Xarajat, faqat tovar-obarot bo'lib o'sha narsa keladi. Lekin nima deydi? Bu xonadonga million kirsa ham barakali. 2 million kirsa ham barakali. Undan ko'p kirsa ham barakali, chunki hammasi shu narsaga tikiladi. Tikish uchun. Ha, tikish uchun. Zo'r. Sizda ijodkorlar ko'paysin deb qolamiz, ko'ryapti. Sog' bo'ling, charchamang. Shu bilan qadrli muxlislar, ko'rsatuvimizga ajratilgan muddatlar o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Bizni kuzatishda davom eting. Biz albatta siz bilamiz. Ro'zg'orga baraka ko'rsatuvini Telegram kanalda ham kuzatib boring. Thank you.